إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. الله سبحانه وتعالى يحمد سنة الله پیغمبر صلى الله عليه وسلم جاء صلاة وسلام برسن. İnsan var ki farzand ko'rishni xohlaydi. Farzand umidida yashaydi. Va farzandlarini voyaga yetib, ko'z oldida ularni baxtu saodatini, baxtu saodatga erishishlarini ko'rishni xohlaydi. Va lekin Alloh subhanahu va taoloni bir taqdiri ilohiysi, hikmati ekanki, hammaga ham mana shu farzand ne'matini beravermas ekan. Kimlargadir o'z vaqtida bersa, kimlargadir kechiktiradi va kimlarnidir farzandsiz o'tkazar ekan. Yahabu liman yasha'u inasan va yahabu liman yasha'u zukur aw yuzawwijuhum zukranan va inasan. Xohlaganiga qiz bolalarini beradi va xohlaganiga o'g'il bolalarini beradi. Aw yuzawwijuhum zukranan va inasan. Yoki bo'lmasam ularni egizaylar qilib beradi, o'g'il qizlar qilib beradi xohlaganlariga. Va yaj'alu man yasha'u aqima. Va xohlaganini, o'zi istaganlarini bepusht farzandsiz qilib qo'yadi. Endi inson agarda farzand ko'rishdan kechikayotgan ekan, tushkunlikka tushmaslik kerak, noumid bo'lmaslik kerak. Chunki barcha mulk Allohning qo'lida. Rahmat ham, marhamat ham Allohning qo'lida. Inson tushkunlikka tushmasdan, Allohdan qolmasdan doim duo qilib so'rayverish kerak. Albatta, buni avvalida tibbiy sabablarni bajo keltirish kerak bo'ladi. Tibbiy sabablarni bajarish kerak bo'ladi. Buning uchun tabiblarga boradimi? Yoki bo'lmasam, zamonaviy tibbiyotga murojaat qiladimi? Ular aytgan sabablarni vaqtida bajarib, shu bilan birga bu narsalar bor yo'g'i sabab ekanligini unutmasdan Allohdan doim farzand so'rashligi kerak bo'ladi. Qur'oni Karimda mana bizlardan afzal bo'lgan payg'ambarlar jamiki insoniyatdan afzal zotlar. Shularni ham ba'zilarini Alloh taolo farzandni ularga berishni kechiktirishlik bilan imtihon qildi. Ibrohim alayhissalom, Zakariyo alayhissalom. Ularni duolari ham, hayotlari ham bizga namuna. Mana Zakariyo alayhissalom Maryam alayhissalomni yoshligida mehrobda ibodatxonada ibodat qilayotganligini ko'rib, havas qilib Allohga duo qildi. Hunalika da'a Zakariya robba. Qala robbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba. Innaka sami'ud du'a. Ana u joyda Zakariya duo qildi Parvardigoriga. Ey Robbim, menga ham o'z huzuringdan bir pokiza zurriyatni ato qilgin. Albatta sen duolarni eshitguvchisan-ku dedi. Oli Imron surasida. Maryam surasida ham Kaf ha ya ayn sod zikru rahmati robbika abdahu Zakariya iznada robbahu nidaan xofiya deb Zakariya alayhissalomni Alloh taolaga qilgan nidosini hikoya qildi. Iznada robbahu nidaan xofiya. Nido o'zi baland ovoz bilan bo'ladi. Lekin Zakariya alayhissalomda Alloh taolay aytibdiki, Parvardigoriga maxfiy nido qildi deyapti. Endi nima degani bu? Maxfiy nido qanday bo'ladi? Ya'ni ichidan duo qilyapti, lekin butun vujudi bilan duo qilyapti. Butun his-tuyg'ulari qo'zg'algan holida nidaan xofiya, maxfiy iltijolar qilyapti, "Ey Robbim" deb butun vujudi bilan so'rayapti Alloh taoladan. Shu bilan birga hech qachon noumid bo'lmadilar. Anbiyo surasida esa Alloh taolo yana hikoya qiladi. Va Zakariya iznada robbahu robbi la tadarni farda va anta khayrul varisin. Va Zakariyoni esling. Iznada u nido qildi. Robbi la tadarni farda. Ey Robbim, meni yolg'iz tashlab qo'ymagin. Va anta khayrul varisin. Va sen merosxo'rlarning eng yaxshisisan-ku. Ya'ni hamma narsa senga qoladi baribir. Mulk hamma yo seniki. Sen merosxo'rlarni eng yaxshisan, meni ham yolg'iz qoldirib qo'ymagin, meni ham ortimda bir pokiza bir zurriyotni qoldirgin deb nido qiluvdi. Alloh taolo nima dedi? Fastajabna lah dedi.
biz unga duosini ijobat qildik. Va wahabna lahu Yahya. Va unga biz Yahyoni berdik, payg'ambarni berdik. Va aslahna lahu zawja. Va unga biz ayolini isloh qilib berdik, ya'ni tug'mas ayol bo'lsa, tug'adigan qilib qo'ydik. Yo'inki bo'lmasam xulqi fe'lati bor yomon bo'lsa, uni ham isloh qildik degan ma'no ham buni ostiga kiraveradi. Nima bo'lgan taqdirda ham ishni avvalida ham duo, o'rtasida ham duo, oxirida ham duo. Hech qachon noimid bo'lmaslik kerak. Mabodo barcha sabablarni qilib bo'lgandan keyin, duo qilib o'tgandan keyin ham farzand bo'lmasa, baribir Allohning qadariga rozi bo'laverish kerak. Bunda yomonlik yo'q. Allohning qadariga rozi bo'lishda albatta bir yaxshilik bor. Va yana farzand ko'rishga yordam beradigan omillardan biri istig'for. Ko'p eshitganmiz. Hasan Basriyning oldiga kelib bir kishi yomg'ir yog'mayapti deganda ham nima degan? Istig'for aytdi degan. Kambag'allikdan shikoyat qilgan insonga ham istig'for aytdi degan. Farzand ko'rmayapman deb kelgan odamga ham istig'for aytdi degan. Istig'forning foydasi juda ham ko'p. Shunda Hasan Basriy rahmatullohi alayhidan so'rashadi. Uchala odamga bir xil narsani tavsiya berdingiz deganda aytadilarki, Alloh taoloni Nuh haqida hikoya qilib aytgan oyatini o'qimaganmisizlar? Fakultu astagfiru robbakum innahu kana ghaffara. Men aytdim ularga, Parvardigoringizdan mag'firat so'ranglar. U o'ta kechirimli zotdir dedim. Yursilis samaa alaykum midrara, ustingizlarga osmondan yomg'irlarni quydirar dedim. Va yumdidukum bi amvalin va banin va yaj'al lakum jannatin va yaj'al lakum anhara. Va yumdidukum dedi va sizlarni qo'llaydi nima bilan? Bi amval, mol dunyo bilan. Rizqingizni keng qiladi hamda nima qiladi? Banin, o'g'il bolalarni berib sizlarni qo'llab-quvvatlaydi. Madadni o'g'il bolalar bilan beradi. Aynan shunga o'xshagan iborani Hud alayhissalom ham qavmiga aytgan edi. Parvardigoringizdan mag'firat so'rab tavba tasarruf qilinglar. Yursilis samaa alaykum midrara degan do'zot ham Alloh sizlarga osmondan yomg'irlarni yog'diradi va yazidukum quvvatan ila quvvatikum va sizlarga quvvatlaringizga quvvatni qo'shadi. Mufassirlar aytadi, quvvatlaringizga quvvatni qo'shadi degani ya'ni o'g'il farzandlarni beradi. O'g'il quvvat degani. Quvvatlaringizga quvvatni qo'shadi, ya'ni bamisoli o'g'il farzandlarni beradi deb mufassirlar aytishadi. Ha, istig'forni ko'paytirish kerak va hech qachon noimid bo'lmaslik kerak. Inshaalloh albatta Alloh subhanahu va taolo chin dildan u zotdan yalinib, yolvorib so'ragan insonga mana shu ne'matni, farzand ne'matini beradi va biz ham Alloh taolaning go'zal ismlari bilan, oliy sifatlari bilan so'raymiz. Ana o'sha farzand ko'rmayotgan jamiki birodarlarimizga Alloh taolo o'zi farzand ne'matini nasib qilgan bo'lsin. Va shu o'rinda aytamizki, Zakariyo alayhissalomni duolarining ichidan eng qisqasini yodlab olishni tavsiya qilamiz. Robbi la tazarni farda va anta khayrul varifin dedi. Robbim, meni yolg'iz tashlab qo'ymagin, sen merosxo'rlarning eng yaxshisisan dedi. Va Zakariya iznada robbahu robbi la tazarni farda. Zakariyo Robbisiga nido qilib dedi: "Ey Robbim, meni yolg'iz tashlab qo'ymagin" dedi. Mana shu duoni tavsiya qilamiz. Alloh subhanahu va taolo jamiki farzand umidida yashayotgan mu'min va mu'minalarga, muslim va muslimalarga farzand ne'matini nasib qilgan bo'lsin. Va sallallohu ala nabiyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Rahmatika ya arhamar rohimin.